Kuningdan bir kuning qolsa ham ko'chatik, pulingdan bir puling qolsa ham ko'chatik. Ha, yana bitta maqol. Ko'chat ekish biz uchun yo hayot yoki mamot demakdir. Bu maqollar aynan Andijon viloyati xalq ta'limi boshqarmasiga taalluqli. Sababi biz Andijon viloyati xalq ta'limi boshqarma boshlig'i Gulhayo opaga bundan bir necha kunlar, ya'ni o'tgan haftada Balxsh tuman, Andijon viloyati Balxsh tumanidagi bitta maktab yuzasidan bo'layotgan kamchiliklar haqida qisqacha ma'lumot bergan edik. Lekin o'sha vaqtda Gulhayo opa bizga aytgan gaplariga qaraganda, ayni vaqtda ko'chat ekish bilan bandligi, yashil makon va yana hokazo borligi umuman ta'lim sohasiga umuman teskari bo'lgan faoliyatlar bilan bandligi internet orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali ham ko'rib turibmiz, o'zini tasdiqi bo'yicha ham. Demak, bizga o'sha aytgan gapi bo'yicha mana shu haftani 9 mart kunida ana shu aynan biz aytgan maktabga kelishi kerak edi ishchi guruhi yoki o'z ishchi guruhi bilan birgalikda. Bugun xudo xolasa mana 10 mart, ertaga 11, demak kechirasizlar, bugun 11 19 3 kundan beri, demak Gulhayo opa mana ana boradi, mana boradi, ishchi guruh kelmayapti. Lekin bugun bugungi bizni insiderlarimiz bergan ma'lumotiga qaraganda, dushanba kuni ishchi guruh kelishiga harakat qilishib, hamma ish xodimlari dars bir yoqda qolib, hammasi hujjatlar bilan band ekanligi haqida bizga hozir ma'lumot yetib keldi. Demak, biz Gulhayo opaga shu narsani aytgan edikki, ya'ni Gulhayo opaning o'zini gapi bo'yicha biz bilan birgalikda hamkorlikda, ya'ni muammolar ijtimoiy tarmoqqa chiqarishdan oldin ularga murojaat qilishligimiz kerakligi to'g'risida biz o'rtada o'zimizni og'zaki kelishuvimiz bo'lgan, ya'ni biz ijtimoiy tarmoqlarga chiqarish orqali hech kimni haqorat qilish, nafsiyonat yetish yoki tuhmat qilish, uni obro'sizlantirishga bo'lgan xatti-harakatlarimizdan yiroqmiz. Shuning uchun ana shu tashkilotni, yuqori turuvchi tashkilotiga muammolar haqida xabar berishligimiz bu jurnalistik etikamizga kiradi. Lekin shunga qaramasdan Gulhayo opa nima uchun maktabga jo'natadigan ishchi guruhini ogohlantirib qo'yib, hammasini tep-tekis qilib qo'yib, biz ko'rgan kamchiliklar hammasini bartaraf qilib, mana biz bordik, hammasi yaxshi, hammasi chiki-chiki zo'r deyishmi maqsad yoki bo'lmasa boshqami, biz buni bilmadik. Demak, ushbu holat bilan o'ylaymizki, Gulhayo Amanullayeva bilan o'rtadagi o'sha etika qonun qoidalarimiz endi shu bilan birgalikda o'z nihoyasiga xudo xolasa yetdi. Biz bu maktabni o'rganganimizda bizga biz so'ragan hujjatlarni taqdim qila olmaganlik bilan birgalikda bu maktabda kuzatuv kengashi faoliyati umuman yo'lga qo'yilmaganligi, kuzatuv kengashining a'zolari o'zlari saylangan yoki saylanmaganliklari haqida umuman bexabarligi ma'lum bo'lyapti. Demak, bu biz murojaatimiz bu birinchi qismi. Ikkinchi qismida biz hamma ma'lumotlarni, hamma faktlarni band-ma-band har bir savollarga birma-bir javob berib qo'yib ketamiz. Demak, hozir bu birinchi qismi bilan tanishdingiz. Ikkinchi qismi keyingi sonlarimizda hamma faktlar bilan beramiz. Demak, Gulhayo opamiz xudo xolasa ko'chatlarni ekib bo'lgan bo'lsalar, xudo xolasa endi ta'limga qaytsalar, xudo xolasa maqollarimiz o'zgaradi. Kuningdan bir kuning qolsa ham ko'chatik, pulingdan bir puling qolsa ham ko'chatik hozirgi kunda dolzar bo'lyapti. Yana bitta maqolamiz haligi ko'chatik ish biz uchun yo hayot yo mamot. Endi bu umuman olganda rahbarlarimiz Xo'ja Ko'rsinga ko'chatik yapti, yana boshqa yashil makon. Bilmadim nima uchun, lekin o'zlarining vazifalari qolib ketyapti. O'ylaymanki, xudo xolasa tez kunda maktablarimizga mana shunaqa muammolarni oldini olish maqsadida Gulhayo opaning o'zi ta'limga qaytadilar. Xudo xolasa viloyat hokimini yo yana boshqa rahbarlarni Xo'ja Ko'rsinga topshiriqlarini qabul qilmaydi. Menimcha qabul qilsa ham o'zlari biladi. Ha, xullas, ko'chat ekish biz uchun yo hayot, yo mamot. Bugungi kundagi dolzarb mavzu. Assalomu alaykum.